ko'p boshli mahluqlar faqat ertaklarda bo'ladi deb o'ylaysizmi? Hech ham. Bunday mahluqlar rostdan ham mavjud va sehrning ularga aloqasi yo'q. Bunday jonzotlarning qanday tug'ilishlari fanga allaqachon ma'lum. Ko'pincha ular siam egizaklarining o'zginasi. Ular deyarli barcha hayvonlarda uchraydi. Delfinlarda, ayiqlarda, itlarda. Ammo qanday qilib? Nega egizaklar yopishib tug'iladi? Gap shundaki, egizaklar urug'lar ikkita mustaqil tuxum sifatida shakllansagina dunyoga keladi. Ammo ba'zan tuxum hujayra to'liq ikkiga ajralmaydi. Natijada yopishgan ikkita embrion rivojlanadi. Mutant toshbaqalar bilan tanishing. Ularning nomi Telma va Luiza. Kutilmagan, to'g'rimi? Bu toshbaqa AQShda San Antoniodagi hayvonot bog'ida tug'ilgan. Mutaxassislar hayvonlar mutlaqo sog'lom deyishdi. Toshbaqaning ishtahasi karnay. U yurish, suzishni biladi. Hatto xarakter ham ko'rsatadi. To'g'rirog'i, ikkita turlicha xarakter. Bitta bosh muloyimroq va qiziquvchan. Ikkinchisi tajovuzkor. Nazoratchining barmog'ini tishlashga ham harakat qilgan. Facebookda g'aroyib toshbaqalarga nom topishga qaror qilishdi. Toshbaqa ninjalar ishqibozlari egizaklarni erkaklar nomi bilan Nin va Dia deb atashni taklif qilishdi. Telma va Luiza olimlarga ma'lum bo'lgan yagona siam egizaklari emas. 2018-yilda Xitoyning Shanzhou hayvonot bog'ida qizil quloqli toshbaqa dunyoga keladi. Uning har ikki boshi bitta panja bilan boshqarilardi. Shuning uchun u normal harakat qila olmasdi. Sut emizuvchilar orasida ham siam egizaklari uchrab turadi. 2016-yilda Minnesotada qo'ziqorin teruvchi o'rmonda o'lik bug'u bolasini topib oldi. Erkak ko'zlariga ishonmadi. Bug'uchaning ikkita boshi bor edi. Ikki boshli buzoqlarning tug'ilishi kamyob hol emas. Bunday hollar Rossiya, Qozog'iston, Gruziya, Braziliya, Hindiston, AQShda qayd qilingan. Odatda bunday buzoqchalar o'lik tug'iladi. Ular juda yirik bo'lib, tug'ruq paytida o'lib qoladi. Ammo ba'zan ularning omadi keladi va bir necha oy yashab qoladi. Afsuski, birorta ikki boshli buzoq katta yoshigacha yasholmagan. Bunday hayvonlarda juda ham ko'p ichki anomaliyalar bor. Nega aynan sigirlarda ko'pincha bunday buzoqchalar tug'iladi? Olimlar javob topishdi. Gap noto'g'ri rivojlanishda ekan. Fermada ko'paytirish uchun eng baquvvat hayvonlarni tanlab olishadi. Bunda sigir yosh buqaning ajdodi bo'lishi ham mumkin va bu hech kimni xijolatga solmaydi. Albatta, bunday qo'shilishdan paydo bo'lgan buzoqlar normal bo'lmaydi. Ular dunyoga ikkita dum, ortiqcha quloqlar yoki oyoqlar bilan keladi. Xitoyda masalan 6 oyoqli buzoqcha tug'ilgan. Ortiqcha oyoqlar yaxshi rivojlanmagan va yelkada joylashgandi. Bunday muammoga qo'ylarni ko'paytiradigan fermerlar ham duch kelishadi. Yaqin qarindoshlarning qo'shilishidan mutant qo'zichoqlar tug'ilishi mumkin. Misol uchun, bu yil Xitoyda ikki boshli qo'zichoq tug'ildi. Ajoyib, ammo qo'zichoq mutlaqo sog'lom edi. U yura olar, makonni yaxshi anglar, ishtaha bilan sut ichardi. Onasi g'alati qo'zidan o'zini tortdi. Uning tarbiyasi bilan fermerlar shug'ullanishdi. Ular qo'zichoqni shisha idishdan sut berib boqishdi. Qo'zichoq egalarini tanir, ular paydo bo'lganda xursand bo'lib ovoz berardi. Afsuski, ajoyib qo'zichoq bor yo'g'i 4 kun yashadi. Fermer eshikni yopishni unutgan. Qo'zichoq tashqariga, sovuq havoga chiqqan va o'zini yo'qotib, muzlab qolgan. 2014-yilda esa ikki boshli qo'zichoq Yangi Zelandiyada tug'ildi. Jonivorning 4 ta quloqi, 2 ta og'zi va 4 ta ko'zi bor edi. 2 ta ko'zi juda yaqin joylashgan bo'lib, deyarli bittaga o'xshardi. Keyinroq olimlar qo'zichoqning bosh suyagi bitta bo'lganini aniqladilar. Shunchaki mutatsiya sabab uning 2 ta tumshug'i bo'lgan. Bu diprazop holati, ya'ni yuz strukturasining 2 ga ajralishi bo'lgan. Ikki boshli ilonlar ertak qahramonlaridek ko'rinadi. Yo Zimey Gorinich, yo Lerney Gidrasidek. Ammo ularning hayotini ertakdagidek deb bo'lmaydi. Ilonlar tabiatiga ko'ra o'ta egoist, birov bilan bo'lishishni yoqtirmaydi. Qarindoshchilik rishtalaridan ham bexabar, o'z aka-singlisiga ham begonadek qaraydi. Har bir ov ikki boshli ilon uchun ovqat uchun kurash. Har bir bosh o'ljani birinchi bo'lib tishlashga va yutishga harakat qiladi. So'nggi chora sifatida
tishlarini ishlatishadi. Ha-ha, hazillashmadim. Boshlar bir-birini tishlashga harakat qiladi. Ko'pincha bunga erishadilar. Natija aniq. Jonzotlar o'ladi. Hayvonot bog'ida ularni o'rtasiga shaffof to'siq qo'yib ovqat berishadi. Shu tarzda boshlar bir-biri nima yeganini ko'rmaydi va katta bo'lak uchun janjal chiqarmaydi. O'rtadagi yana bir nizo qiziqishlar ziddiyati. Bir bosh tanani o'nga bursa, boshqasi chapga buradi. Mutant shunchaki bir joyda qotib qoladi. Bunday vaziyatda ilon umuman zaif va uni istalgan yirtqich o'ldira oladi. Shu sabab yovvoyi tabiatda mutantlar juda tez o'lib ketadi. Ammo ilonning omadi kelsa, olimning qo'liga tushadi. Undan hayvonot bog'iga. Bu holatda ilon uzoq va baxtli hayot kechirishi mumkin. U ajoyib parvarishga ega bo'ladi. Axir ikki boshli ilon sayyohlarni jalb qilish uchun haqiqiy o'lja. Har bir hayvonot bog'i shunday hayvon haqida orzu qiladi. Masalan, hozir Xitoydagi Nyanyin hayvonot bog'ida kobraning ikki boshli bolasi yashaydi. Bu hayvon haqiqiy sensatsiya. Kichik kobraning har bir boshi tabiiy mustaqil. Ikkala miya mutlaqo normal holda ishlaydi. Xitoylar unga juda yaxshi qarashadi va u o'lib qolmasligi uchun jon kuydirishadi. Bog'dagi hech bir hayvon bunchalik parvarish qilinmaydi. Ikki boshli akulaga nima deysiz? Bunday maxluqlar rostdan ham mavjud. 2007-yilda Florida qirg'oqlarida baliqchilar buqasimon moda akulani tutib olishdi. Uning qornida ikki boshli homila bor edi. Bir yil o'tib, hind baliqchilari to'riga mushkisimon akulaning o'ligi ilindi. Uning boshi ikkita edi. Ammo eng vahimali kashfiyot 2011-yilda amalga oshdi. Kaliforniya bo'g'ozida bir necha ko'k akulalarga duch kelishdi. Ular orasida ikki boshlilari ham bor edi. Gap shundaki, bu tur o'zining ser urug'ligi bilan mashhur. Agar buqasimon yoki oq akula 10 tacha tug'sa, bu tur 100 dan ortiq akulacha tug'a oladi. Demak, mutant baliqchi tug'ish imkoni bir necha barobar ko'payadi. Endi olimlar ikki boshli akula rostdan ham tug'ilishiga shubha qilmaydilar. Ammo ular yashab keta olishi katta so'roq ostida. Ko'pchilik olimlar bunday mutantlar tug'ilishi bilan yoki ilk kunlardayoq o'ladi deb hisoblaydilar. Ikkita bosh sabab ular yaxshi suzolmaydi. Tana aerodinamikasi juda ham o'zgarib ketadi. Har bir bosh miyaga o'z buyrug'ini yuboradi. Demak, akula ov ham qila olmasdi. Ikkita bosh o'zaro qayoqqa suzishni kelishib olguncha, istalgan o'lja qochib ketadi. Ikki boshli kaltakesak yanada g'alati ko'rinadi. Ularda nafaqat ikkita bosh, balki ikkita old panjalari bo'ladi. Shu sabab hayvon kompyuter o'yinidagi monstrga o'xshaydi. Bu kaltakesak ham ilonlar duch keladigan muammolarga to'qnash keladi. Har bir bosh ikkinchisini tanadagi raqib deb o'ylaydi. Ular doim ovqat uchun kurashadi. Tishlaydi, eng vahshiylari esa bir-birini yeyishgacha boradi. Tutqunlikda u o'zini juda yaxshi his qiladi. Yirtqichlar yo'q, taom mo'l, yana nima kerak? Mana bu yoqimtoy kaltakesakka bir qarang, u qo'ng'izlarni qanday ishtaha bilan yemoqda. Boshlar janjalga harakat ham qilmayapti. Axir qo'ng'izlar hammaga yetadi. Yana bir 200li hayvon Frank va Louis mushugi. Bu alomat mushuk deformatsiyaga uchragan bosh suyagi bilan tug'ilgan. Aniqrog'i uning yopishib ketgan ikkita boshi bor edi. Mushukchaning ikkita burni, ikkita og'zi va uchta ko'zi bor edi. Ikki yonidagi ko'zlari normal holda ko'rardi. O'rtadagisi esa so'qir edi. Odatda bunday hayvonlar tezda o'lib ketadi. Ammo Frank Louis yashab qoldi. Egalari mushukcha o'lmasligini bilgach, uni uxlatib qo'yishga qaror qilishdi. Ular mushukni veterinarga olib borib, hamshiraga berishdi. Qiz mushukchaga achinib, uni uyiga olib ketdi. U 3 oy mushukni naychadan boqdi. Mushukcha o'zi ovqatlana olmasdi. Ammo vaqt o'tib, Frank Louis o'rgandi. U ovqatni faqat o'ng og'zi bilan olardi. Chap tomoni esa yopiq turardi. Uning ikki tumshug'i to'liq rivojlangandi. Mushukning ikkala tili ham normal holda ishlardi. Narsalarni ikkita burni bilan hidlar, ikkala yuzida ham bir xil ifoda aks etardi. Frank Louis juda muloyim, aqlli va ko'nikuvchan edi. U sayr qilish va mashinada yurishni yoqtirardi. Egasi Frank Louisdan tashqari yana bir mushuk, kuchuk va to'ti boqardi. 200li mushuk ularning barchasi bilan inoq yashar, hatto to'tiga tegmasdi. 12 yoshida Frank Louis Guinness rekordlar kitobiga 200li eng qari jonzot sifatida kirdi. Uni egasi hech qachon reklama qilmagan. Qaytaga uning nomini tilga olmasliklarini so'rardi. U mushukka pul yoki mashhur uchun emas, balki jonivorlarni yaxshi ko'rgani uchun qarashini aytardi. 200li mushuk uzoq va baxtli hayot kechirdi. U 14 yoshida
saratondan o'ldi. Bu mushuk uchun juda qari yoshdir. Osiyo salamandrasi yo'q bo'lib ketayotgan turga kiradi. Bu ajoyib kaltakesaklarni yomon ekologiya o'ldirmoqda. Ular yashaydigan hududdagi suvlar kimyoviy moddalar bilan ifloslangan. Zaharli moddalar ko'p sonli mutatsiyalarga olib keladi. Olimlar salamandrani deformatsiyaga uchragan boshi va 6 oyog'i bilan topib olishdi. Ammo 2014-yilda ishonib bo'lmas narsaga duch kelishdi. Galileya tog'larida homilador moda salamandrani uchratib qolishdi. Ular jonzotni laboratoriyaga keltirib, uni kuzatish uchun terrariumga solishdi. Bu usuldan mahalliy hayvonlarni o'rganishda foydalanishadi. Ammo salamandra 2 boshli kaltakesakni tuqqanida olimlar hayratining chegarasi bo'lmadi. Yangi chaqaloq hatto oyog'ida turib yurishga ham urindi. U 2 boshini ham erkin qimirlata olardi. Ammo hasharotlarni faqat bitta boshi yerdi.